Salomat. Keling. Sizni bilis shunday akashakmi yo bilakura qilib o'tiribsizmi? Dangal ayting. Man sizlarni tiplaringizdagi ayollarni juda yaxshi bilaman. Man ishimni qilaman, o'zimga to'g'riman, to'g'ri chiqib ketaman pulimni olib. Zerikmang, bo'g'irsog'im. Ha. Bering. Qo'ylazni ko'tiza tiqing, kalitni bering. Qo'lingiz bilan burang. Aha. Тоже мне. Mana suri tortibdi. Просто bir 3 yildan beri erkak mehrini ko'rmagan ekanda. Egasi ham shunday. Agar ishlarimni bo'ldim, pul bersangiz ketsam devdim. Eshitdingizmi? Yaqinda bitta Yandex bolani zo'rlashganmi? Eshitdim. Onang. Man bu pullarni uyimga aytmoqchi edim. Menga bunaqa harom pullar kerak emas. Nohaq azoblardan qiynaldi jonim.